Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Qovunning shifobaxsh xususiyatlari. Qovunning shifobaxsh xususiyatlari uning yaxshi yetilib pishganligi bilan bog'liq. Masalan, yetilib pishmagan qovun sapchani yeyish oshqozon yarasi yoki gastrit kasali bor kishilarga tavsiya etilmaydi. Och qoringa qovun tanovul qilish ham tavsiya etilmaydi. Uni xatarsiz tanovul qilishning tartibi ovqat yeyish vaqtlari oralig'ida bo'lgani yaxshi. Bunda u boshqa iste'mol qilingan oziq-ovqat mahsulotlari bilan aralashadi va oshqozonga salbiy ta'sir o'tkazmaydi. Bugungi kunda dietologlar qovun iste'mol qilishni ovqat hazm qilishni yaxshilash maqsadida tavsiya etishadi. Bundan tashqari u kechki haydovchi ajoyib vositadir. Bu albatta bolalar uchun foydali. Shamollash va turli illatlarni haydovchi qovunning foydasi ko'p. Sharqda tabiblar qadimdan qovundan shifobaxsh vosita dori sifatida foydalanishgan. Buyuk bobokalonimiz Abu Ali ibn Sino o'ziga murojaat qilgan yurak-qon tomir kasalliklari bilan og'rigan bemorlarni qovun urug'i va po'sti bilan davolagan. Shuningdek, u buyraklarda paydo bo'lgan toshlarni chiqarib yubora oladigan xususiyatlarga ega ekanligi ta'kidlangan. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izoh qoldiring. Salomat bo'ling.